Salom do'stlar, siz bu qiziq kanalni tomosha qilyapsiz. Tabiatda yashovchi deyarli har bir jonzot o'zini tishlari orqali himoya qiladi yoki ular bilan oziqlanadi. Ba'zilari jabrlanuvchi tanasiga kimyoviy zahar kirgizish uchun nayzasi orqali chaqishga urinadi. Ayrimlari esa chaqish kuchiga e'tibor qaratadi. Quyidagi hayvonlarning chaqishi esa sizga ko'plab jiddiy muammolarni olib kelishi mumkin, hattoki bevaqt o'limni ham. Alanga chumollari. Yovuz Solenopsidne chumollari jabrlanuvchi tanasiga o'rnashib olib, ularga qattiq nayza bilan zahar sochadi. Zaharli alkaloid solenopsini kuchli kuyishni eslatuvchi og'riqni yuzaga keltiradi. Piraniyalar. Piraniyalarning pastki jag' qismi oldinga qattiq bo'rtib chiqqan. O'tkir uchburchak tishlar jag'lar yopilganda tepa va pastki qism bir-biriga aniq tushadigan qilib o'sadi. Bu esa yirtqich o'lja tanasini bir necha soniyada bo'laklarga ajratib olishiga yordam beradi. Meduzalar. Meduzalarning ko'p turi o'zini himoya qilish yoki o'ljani qo'lga kiritish uchun nematotsitlar otadi. Ba'zilari zaharli hujumni ham amalga oshiradi. Dunyoda meduzalarning inson hayoti uchun xavfli bo'lgan 15 turi mavjud. Og'irligi 1,5 kilogramm bo'lgan Chinorex fliklari turi o'limga sabab bo'lishi mumkin. Chayonlar. Fanda 2000 ga yaqin chayon turi aniqlangan. Ulardan 20 tasi inson hayotiga o'lim xavfini soladi. Ularni Shimoliy Afrika va Yaqin Sharqda uchratish mumkin. Laerus quenquestriatus nomli chayon hujumi juda xavfli bo'lib, jabrlanuvchi o'limiga olib kelishi mumkin. Qotil ari. Afrikaning yovvoyi asalarilar atrofimizdagi arilardan tubdan farq qiladi. 20-asrda ularni Janubiy Amerikaga olib o'tishgan. U yerdan esa shimolda tarqalib ketadi. Aynan shu yerda unga qotil ari nomi beriladi. Bu hasharotlar faqatgina o'z uyasini himoya qilayotgandagina hujum qiladi. Zaharli nishi esa bir necha daqiqada inson umriga zomin bo'lishi mumkin. Shu bilan rolik nihoyasiga yetadi. Kelgusi ma'lumotlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun ekrandagi obuna bo'lish tugmasini bosing. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr.